O'zbekiston Respublikasi Prezidenti O'zbekiston Respublikasining seysmik xavfsizligini ta'minlash tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonni imzoladi. Hujjat bilan seysmologiya, inshootlarning zilzilaga bardoshliligi va seysmik xavfsizlikni ta'minlash sohaga raqamli texnologiyalarni keng joriy etish va yuqori malakali kadrlar tayyorlash jarayonini sifat jihatidan yangi bosqichga ko'tarishning ustuvor yo'nalishlari belgilab berilmoqda. İnsoniyat taraqqiyotda qanchalik ildamlamasin, ilm-fan texnika yutuqlar qanchalik keng joriy qilmasin, hamon tabiiy ofatlar oldida ojizligicha qolmoqda. Misol uchun, qachon va qayerda zilzila sodir bo'lishini aniq aytish imkoniyati mavjud emas. Lekin uning oqibatlariga tayyor turish va yetkazadigan zararlarni oldini olish bo'yicha katta tajriba to'plangan va mazkur yo'nalishdagi ishlarni takomillashtirish hukumat oldida turgan asosiy vazifalardan hisoblanadi. Ma'lumotlarda qayd etilishicha mamlakatimizning 78% yer maydoni seismik faol hududlarda joylashgan bo'lib, makro seismik 64 shkalasi bo'yicha 6 va undan yuqori ballik yer silkinishlari doimiy ravishda sodir bo'lishi kuzatiladi. Davlatimiz rahbarining O'zbekiston Respublikasining seismik xavfsizligini ta'minlash tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni bilan seismologiya, inshootlarning zilzilaga bardoshliligi va seismik xavfsizlikni ta'minlash sohalarida islohotlarning aniq manzilligini ta'minlash, sohalarga raqamli texnologiyalarni keng joriy etish, yuqori malakali kadrlar tayyorlash jarayonini sifat jihatidan yangi bosqichga ko'tarishning ustuvor yo'nalishlari belgilab berilmoqda. O'zbekiston hududining aholi yashaydigan 90% dan ortiq maydonlari 7 va undan yuqori ballik zonalarga kiradi. 7 ballik zonadan ortgan hududlarni asosiy ta'siri qurilish va inshootlarni seysma bardosh qurilishga qaratilgan bo'lishi kerak. Mana oxirgi 5 yilda umuman shu sohaga juda katta e'tibor berildi. O'tgan yili O'zbekiston Respublikasining qonuni qabul qilindi. Ushbu farmon shu qonunda belgilangan vazifalarni bajarishga qaratilgan farmon hisoblanadi. Farmon bilan O'zbekiston Respublikasi aholisi va hududining seismik xavfsizligini ta'minlash tizimini 2025 yilgacha takomillashtirish konsepsiyasi va uni 2022-2024 yillarda amalga oshirish bo'yicha yo'l xaritasi tasdiqlandi. Unda bino va inshootlarning zilzila bardoshligini ta'minlash, seismologik kuzatuvlar tarmog'ini takomillashtirish, seismik xavfsizlik sohasidagi davlat boshqaruvi organlari faoliyatini muvofiqlashtirish bilan bog'liq choralar qamrab olingan. Yo'l xaritasida seismik xavfsizlikni ta'minlash sohasida qonunlarni takomillashtirish maqsadida 2023 yil 1 iyunga qadar O'zbekiston Respublikasi aholisini seismik xavfsizligini ta'minlash to'g'risidagi nizom loyihasi bo'yicha hukumat qarorini ishlab chiqish, aholini zilzilaga tayyorlash tizimini takomillashtirish maqsadida 2022 yil 1 iyulga qadar tashkilotlarda soha mutaxassislarini jalb etgan holda zilziladan oldin, zilzila vaqtida va undan keyin to'g'ri harakat qilishga tartibini o'rgatish bo'yicha amaliy o'quv mashg'ulotlarini o'tkazish bo'yicha chora-tadbirlarni ishlab chiqish. Bundan tashqari 2022 yil 15 iyulga qadar zilzilada amaliy tayyorlashga mo'ljallangan mobil ko'chma zilzila simulyatorlarini yaratish, bundan tashqari seismik xavfsizlik sohasida faoliyat yuritayotgan mutaxassislarni xorijda qayta tayyorlash va malakasini oshirish maqsadida 2022 yil 1 avgustga qadar xodimlar ro'yxatini shakllantirish hamda 22-23 yillarda ularni Turkiya, Yaponiya va dunyoning boshqa rivojlangan mamlakatlarida qayta tayyorlash va malakasini oshirishga erishish vazifalar belgilangan. Mazkur farmon bilan Favqulodda vaziyatlar vazirligiga avtomatlashtirilgan kompleks prognostik stansiyalarni ko'paytirish hisobiga respublika hududini to'liq monitoring qilish imkoniyatini kengaytirish vazifasi qo'yilgan. Hozirgi kunda Favqulodda vaziyatlar vazirligi seysma prognostik monitoring respublika markazi tizimida 10 kompleks prognostik stansiya mavjud. Mazkur stansiyalar sonini ko'paytirish orqali respublika hududida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan zilzilalar darajalarini aniqlash imkoniyati yanada oshadi. Shuningdek, milliy seismik kuzatuvlar tarmog'ining xalqaro seismik kuzatuvlar global tizimiga kiritilgan stansiyalar bilan aloqalarini doimiy ta'minlash vazifasi qo'yilyapti. Mazkur stansiyalarni xalqaro seismik kuzatuvlar tarmog'iga ulash orqali sodir bo'lgan zilzilalarni aniq joyini topish, ularning chuqurligi, magnituda va sezilish ballarini yanada aniq topish imkoniyati
oshadi. Farmonga muvofiq 2022 yil 1-sentyabrdan boshlab respublikaning seismik faol zonalarida yangi qurilishi rejalashtirilayotgan 4-toifadagi obyektlarga zilzila bardoshlik bo'yicha xulosalar berish tartibi joriy etilmoqda. Bunda ushbu obyektlarning qurilish ishlariga Fanlar akademiyasi tomonidan zilzila bardoshlik bo'yicha ilmiy xulosa berilganidan so'ng ruxsat etiladi. 12 etajdan balon bo'lgan binolar hammasi 4-kategoriyaga kiradi. Shularni loyiha smetasini ilmiy ekspertiza qilib xulosa berish. Bu juda ham muhim, juda ham bir mas'uliyat bilan qaraladigan ish. Masalan, o'sha qurilishdan oldin shu bino va inshootlarni seismik xavfsizligini ilmiy tomondan qarab chiqib, ekspertiza berib, xulosa berish masalasi. Bu institutga juda ham katta mas'uliyat yuklaydi. Albatta, butun bino inshootlarni seismik xavfsizligi bu kelajakda odamlarning hayotini saqlab qolish bilan bog'liq masalalar. Hujjat talablari asosida har yili 1-aprelga qadar respublika hududidagi seismik zaif ijtimoiy soha obyektlarining ro'yxati shakllantirilib, instrumental texnik tekshiruv o'tkazish amaliyoti yo'lga qo'yiladi. Farmon bilan 2022 yil 1-oktyabrdan boshlab uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish vazirligi va uning hududiy bo'limlari tomonidan respublika hududidagi ko'p kvartirali uy-joylarni vizual yoki instrumental texnik tekshiruv asosida zilzila bardoshlik bo'yicha xatlovdan o'tkazish amaliyoti yo'lga qo'yilmoqda. Bunda seismik zaif yoki avariya holatiga kelib qolgan binolar yoki aniqlangan shundaqa binolar o'rniga yangi yuqori qavatli binolarni qurish bo'yicha takliflar ishlab chiqiladi. Endi bu bo'yicha Qurilish vazirligiga yuqori qavatli binolarni loyihalash bo'yicha maxsus shaharsozlik normalari va qoidalari ishlab chiqish vazifasi yuklatildi. So'nggi yillarda osmonopar binolar qurilishi boshlandi va ularning zilzila bardoshligini ta'minlash muhim vazifa bo'lib turibdi. Qurilish vazirligi qoshidagi qurilishda texnik me'yorlash markazi mutaxassislari tomonidan ushbu yo'nalishda Yaponiya, Amerika, Koreya hamda ilg'or rivojlangan xorijiy mamlakatlar tajribasi o'rganiladi va 2023 yilda yuqori qavatli binolar zilzila bardoshligini ta'minlash bo'yicha maxsus norma va qoidalar ishlab chiqiladi. Hozirgi kunda O'zbekistonda turar joy binolarini o'zi individual binolarni hisobga olganimizda 7 million 135 mingta bino inshoot mavjud. Bu faqatgina turar joy binolar. Undan tashqari ijtimoiy obyektlar bor. Kasalxonalar, bog'chalar, maktablar, ma'muriy binolar. Lekin hozirgi kunda shu binolarning ahvoli hozirgi kunda qanaqa seismik zaifligi bor binolarni. O'shalarni baholash maqsadida elektron platforma yaratildi. O'sha elektron platformada har bitta hozirgi kunda ijtimoiy obyektlar har bittasi shu elektron platformaga pasporti bo'yicha kiritib borilyapti. Har bitta bino yillar davomida bir necha marta zilzilalar bo'ladi, tabiiy ofatlarni o'tkazadi. Mana shu texnik pasportda buni hammasi qayd etiladi va mana shu pasportni har 5 yilda holati yangi tekshiruvdan o'tkazilib, pasportga kiritib boriladi. Qayerda qanaqa zilzila ta'sirida yorilishlar hosil bo'ldi, qanday sifat yo'qotishlari hosil bo'ldi, hammasi kiritiladi va o'rganib chiqiladi. Agar zaif deb topilsa, bu bino maxsus komissiya tomonidan o'rganiladi. Bu takom qaytadan ta'mirlanadimi yoki buzib tashlanadimi, mana shunga oid masalalar ko'riladi. Mamlakatimizda 58 ta tabiiy va sun'iy suv omborlari mavjud bo'lib, texnik jihatdan ushbu inshootlar 4-toifa bilan tavsiflanadi. Farmonga ko'ra 2023 yil 1-apreldan boshlab kosmik monitoring doirasida simulyatsion dastur orqali zilzila natijasida to'g'on o'pirilishi oqibatida suv bosishi mumkin bo'lgan respublika hududlarining vizual 3D modellari ishlab chiqiladi. Shuningdek, 2023 yil 1-iyulga qadar barcha suv omborlari va gidrotexnik inshootlar zilzila bardoshlik bo'yicha ekspertizadan o'tkaziladi. Respublikamizda 300 dan oshiq to'g'onlar bor. Mana Chorvoq, To'polon to'g'onlari juda balon, juda ham dunyoda yirik to'g'onlar. Bularning xavfsizlik masalasi bu juda ham muhim masala. Shularning xavfsizligini ta'minlash uchun kosmik monitoring qilish tajribasi kiritilyapti farmon bilan. Bu ham O'zbekiston Respublikamizda birinchi marta bo'layapti va bu juda ham muhim narsa. Chunki doimo uzluksiz monitoring qilib oborish ularning holatini bu albatta shulardagi paydo bo'lishi mumkin bo'lgan yoki bo'layotgan seismik zaiflikka oldindan barvaqt
o'shularni bartaraf qilishga olib keladi. 2022 yil 1-dekabrga qadar respublikadagi barcha ko'priklar, tonnellar, estakadalar, temir yo'l ko'priklari va boshqa inshootlar xatlovdan o'tkaziladi. Natijalar umumlashtirilib, yagona raqamlashtirilgan ma'lumotlar bazasi tashkil etiladi. Shuningdek, mazkur inshootlar idoraviy mansubligi bo'yicha tegishli vazirlik va tashkilotlarga biriktiriladi. Shuningdek, farmonga muvofiq 2022 yil 1-iyundan boshlab Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlar markazlarining raqamlashtirilgan seismik mikrohududlashtirish xaritalari ishlab chiqiladi va shu asosda binolarning zilzila bardoshligini oshirish choralari ko'riladi. Hozirgi kunda O'zbekiston shaharlarida qurilish ishlari dolzar oborayotganligi sababli har bitta qurilish maydonlari shahar maydonlari bu seismik mikrohududlashtirish xaritalariga muhtojdir. Chunki seismik mikrohududlashtirish xaritasida o'sha qurilayotgan binoning lokal uchastkalarida seismiklik darajasi qanaqa bo'lishi va keladigan eng maksimal seismik ta'sirini nafaqat makroseismik ballarda, balki cho'qqi tezlanishlarida bo'lishini hisob-kitob qilib beriladi. Loyihachi yo bo'lmasa quruvchi shu xaritalardan foydalangan holda o'sha joyda qurilayotgan bino inshootini seismik mustahkamligini ta'minlashga qaratilgan ishlarni amalga oshiriladi. Aholining barcha qatlamlarini zilzilaga tayyorlashga mo'ljallangan milliy elektron platforma orqali seismik xavfsizlikni ta'minlash bo'yicha davlat organlari rahbar kadrlari va xodimlarining malakasini oshirish hamda qayta tayyorlash kurslarini onlayn o'tkazib borish amaliyoti yo'lga qo'yiladi. Mazkur farmon bilan 2023 yil 1-yanvardan boshlab davlat organlarida rahbarlar tarkibi va mas'ul mutaxassislarni zilzilaga tayyorlash bo'yicha tashkil etilgan yangi elektron ta'lim platformasidan foydalangan holda malaka oshirish va qayta tayyorlash kurslari tashkil etiladi. Mazkur kurslarda rahbarlar tarkibi va mas'ul mutaxassislarga sohada aholini zilzilaga tayyorlash, zilzila oqibatlaridan talafotsiz chiqish, zilzila va uning oqibatlaridan muhofazalanish chora-tadbirlari to'g'risida nazariy va amaliy mashg'ulotlar o'tkaziladi. Farmonda fuqarolarni favqulodda vaziyatlarga tayyorlovchi malakali kadrlar masalasi ham o'z ifodasini topgan. Ya'ni 2022-2023 o'quv yilidan boshlab Namangan muhandislik qurilish instituti va Farg'ona politexnika institutida bino va inshootlar zilzila bardoshligi magistratura kadrlarini tayyorlash amaliyoti yo'lga qo'yilmoqda. Shuningdek, Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari instituti Milliy tadqiqot universitetida suv omborlari va gidrotexnika inshootlarining zilzila bardoshligini baholash o'quv ilmiy laboratoriyasi, Namangan muhandislik qurilish institutida bino va inshootlarni seismik himoyalash o'quv ilmiy laboratoriyasi tashkil etilmoqda. Bundan tashqari Toshkent shahridagi Turin politexnik universitetida 2022-2023 o'quv yilidan boshlab tarixiy obidalarning seismik mustahkamligi ta'lim mutaxassisligi ochiladi. Shuningdek, 2022 yil 1-dekabrga qadar ushbu universitetda zilzilalar ko'p uchraydigan xavfli hududlar uchun turli xil darajadagi tabiiy ofatlar ssenariylarining zamonaviy kompyuter modellarini hamda ko'rilgan zararlarni hisoblash usullari ishlab chiqiladi va o'quv dasturlariga kiritiladi. 2022 yil 1-sentyabrdan boshlab esa bino va inshootlarni zamonaviy kompyuter dasturlari yordamida modellashtirish fani bo'yicha oliy ta'lim tashkilotlari professor-o'qituvchilari hamda talabalar uchun intensiv kurslar tashkil etiladi. Hech qaysi hudud tabiiy ofatlardan to'liq himoyalanmagan. Yuzaga kelishi mumkin bo'lgan omillarning oqibatlarini tahlil qilish, bunga qarshi choralar ko'rish orqali esa fuqarolar va davlat mulkiga yetkazilishi mumkin bo'lgan zararlarni kamaytirish, insonlar hayotini saqlab qolish mumkin. Davlatimiz rahbarining mazkur farmoni esa bu borada muhim dastur va huquqiy asos bo'lib xizmat qiladi.